Ohangaronda yo'l transport hodisasi kuzatildi. 20 nafar fuqaro shifoxonaga yotqizilgan, 2 nafari halok bo'lgani aytilmoqda. Batafsil ma'lumotni keldagi lavha orqali bilib olamiz. Holat joriy yilning 30-iyun kuni Toshkent viloyatidan o'tuvchi Nurafshon-Ohangaron yo'nalishidagi yo'l qatnovi qismida sodir bo'lgan. Unga ko'ra Damaz avtomobili qarama-qarshi yo'lga chiqib, Istana rusumli transport vositasini urib yuborgan. Natijada 20 kishi jabrlangan. Mana bu yerda avtomobillardan qolgan qoldiqlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yo'l transport hodisasi natijasida 2 nafar Damas rusumli transport vositalarining yo'lovchilari, ya'ni 2000-yil va 1989-yilda tug'ilgan fuqarolar muassasalarda vafot etadi. Ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Siz ko'rib turgan ushbu 14 kishilik mikroavtobusning oldi qismi to'liqligicha pachoqlanib ketgan. Yana shuni aytib o'tish kerakki, mikroavtobus yo'lovchilar bilan to'liq holda harakatlangan. Damaz avtomobilining esa 90% qismi pachoqlanib ketgan. Afsuski, ulov egasi undan bir oy ham foydalana olmadi. Biz esa bemorlarning ahvoli qandayligini bilish maqsadida Ohangaron shahar markaziy shifoxonasiga yetib keldik. 17 nafar fuqaromiz avtohalokat hodisasidan keyin olib kelindi. Tibbiyot xodimlari harakatlari bilan barchasiga tibbiy yordamlar ko'rsatildi, birlamchi xirurgik ishlovlar berildi. Bugungi kunda Ohangaron shahar markaziy shifoxonasi xirurgiya bo'limida 3 bemorimiz yotibdi, ahvollari stabil. Qolgan bemorlar markazlarga, uzun turar joylarga 8-iga o'tkazildi.